Aytganmidinglar, asal narxiga Mercedes-Benz W210 4900 dollarga olib, mazza qilib haydab yurishinglar mumkin. 1996-yil, 300 ming kilometr пробег, 2,3 litrli атмосферный 111 dvigatel, avtomat коробка bilan jihozlangan. Endi общий состояние 10 balldan bo'ladigan bo'lsa, твердый 6,5 ball berib yuborar edim. Кузовной марафет ozgina qilish kerak, а ходовой keladigan bo'lsa, oldingi egasi полный qilib chiqdi va to'g'risi aytsam, avtomat коробка ni ustalarga ko'rsatib yuborar edim. Endi eski Daewoo, Chevrolet olgandan ko'ra mana bu Mercedes-Benz W210 olgani ma'qulroq. Тем более bunaqa arzon narxiga. Общий состояние ni ko'rdinglar. Salon, кузовной, texnik holati ham tushuntirdim. Kimga ma'qul bo'lsa, kelasizlar, haydab ko'rasizlar va mazza qilib shtir sanab olib ketaverasizlar.